Bazılar dünyadaki arzimas narsalar sebebi yoshligida bir burda nonni bo'lib, endi og'ziga somoqchi bo'lganini ukasi so'raganda bergan akalar uylangandan keyin o'zgarib qolishadi. Chunki o'rtaga buzg'unchi bir inson kirib qoladi. Hammasi emas. Lekin ba'zida o'sha xotinining gapiga kirib, ukasidan, akasidan, opasidan, singlisidan voz kechyapti odamlar. Alloh taolo hadisi qudusida aytadiki, "Man vasalaki vasaltuhu va man qata'aki qata'tuhu." Kimda kim sen bilan, ya'ni silay rahmni aytayapti. Kimda kim silay rahmni bog'lasa, men ham unga rahmimni bog'layman, mehribonligimni bog'layman. Kimda kim silay rahmni kessa, men ham u bilan rahmimni kesaman. Mehribon bo'lmayman unga. Biz yuqoridagi aytgan silay rahmni kesishlik mumkin bo'lgan joylaridir. Lekin dunyoning arzimas mato, arzimas gaplarini evaziga jigarchilikdan voz kechish, opa ukadan, singil akadan ayrilishligi bu nodonlik va g'ayrimusulmonligidir. Agar momoda shunaqa bir jigarimizdan xatoligini ko'rsak, darrov aqlimizga keltiraylik. To'xta. Shu opam, ukam yoki singlim, akam menga shu gapni gapirdi. Inson-ku. Inson xato qilishi mumkin-ku. Bilmasdan turib gapirib yuborishi mumkin. Bilib turib gapirsa ham keyin pushaymon bo'lishi mumkin. Yo'q, biz o'sha bitta xatosini ushlab olamizda jigaram bo'lib turib menga shu gapni gapirdi deymiz, bo'ldi, kesamiz hammasini. Lekin inson ozgina o'ylaydigan bo'lsa, o'zidan ham nima xato o'tishi mumkin-ku. To'g'rimi? Menga bir insonning xatosi ko'rinadi, lekin meni ham xatom bordi. Men ham unga nisbatan qandaydir qalbini og'ritgan bo'lishi mumkin. Men ham u insonga nisbatan nohaqlik qilgan bo'lishim mumkin. Yo'q, men o'zimni eslamayman, o'zimni xatomni o'ylamaymanda, lekin jigarlarimni ko'rinadi. Shuning uchun opamiz yo singlimiz, akamiz yo ukamiz mabodo bizni qalbimizni og'ritadigan bitta yarimtaga gapirsa, darrov ushlab olib, bordi keldini yo'q qilish sizu biz mo'min musulmonga yarashmaydi. Kechirishlikka o'rganaylik. Shunda Alloh taolo bizni ham gunohlarimizni kechiradi. Agar mabodo oila qurganimizdan keyin ayolimiz, akamizni, ukamizni, opamizni, singlimizni yomonlaversa, aqli bor inson bo'lsa o'tir deyish kerak. O'tir joyingga deyish kerak. Meni u jigarim, uni tug'ib beradigan onam o'lib ketdi endi. Kim bo'lsa ham meni jigarim. Og'ir kunimda kelib menga qaraydigan, xursandchiligimda yonimda turadigan inson u. Sen kecha kelding, hurmatingni bil, jigarimni yomonlama degan gapni insofi bor odam gapiradi. Insofi bo'lmasa-chi, xotiniga qo'shilib, "Ha, to'g'ri aytasan, o'zi anaqa edi, yo bolaligida unaqa edi" deydi, bo'ldi. U opa endi u xotin u erdan yomonlikni eshitdimi, endi ham hurmat qilmay qo'yadi u. Nega? Eri ham yomon ko'rishini biladi-da. Shuning uchun zinhor va zinhor ayolingizga jigarlaringizni yomonlamang. Ming yomon bo'lsa ham yomonlamang. Ha, akama deb qo'yavering. Ha, opama shunaqa debdimi? Ha, deb qo'yavering. Qo'shilib olib, anaqa edi, manaqa edi, kecha kim eding, yordam qiluvdim degan so'zlarni gapirmang. Chunki u sizni jigaringiz.